Stирalniy mashinka qaynotami puliga kelgan, parashokli bo'lsa erimi puliga kelgan, qolgan mehnati bo'lsa man qilaman, lekin nervinchit qiladigan odam bu, конечно, qaynonam. Stiralkani ishlatsam tok ketyapti deydilar, parashok ishlatsam ko'p ketyapti deydilar. Nima qilay, 30 yil orqaga qaytib men ham qo'lda yuvaymi deb bitta kelinkamiz yozib yuboribdi. Nima qilsangiz qiling, lekin bitta magniy beshayni ichib olib, menga o'xshab shunaqa anti stress bo'ladigan ishlarni qiling deb yozib yubordim. Shkafingizda turgan oppoqni kiyimlar, pilsos qilingan gilamlar, top-toza turgan vannalar o'zidan o'zi toza bo'lib qolmaydi. Bir xillarga hayron qolaman, kelinlarning sehrgarlik xususiyati bor, qo'lini shaq etsa hamma joy top-toza bo'lib qoladi yoki 24 soat batareykasi o'tirmaydigan robot deb o'ylashadi. Mayli, meni krosotka kelinkalarim hech narsaga xafa bo'lmaylar deb boriga shukur, qolganiga sabr qilib yashayveringlar. Xullas, meni vannamda kichkinagina daryocha qilib hamma joyi shalabbosini chiqarib yuvdim. Qizli paytimda onam ko'p aytardilar, yaxshi ham domda yashamaymiz, agar shunaqa yuvishing bo'lsa, to'chni qo'shnilarnikiga suv tashirib yuborasan derdilar. Keyin bo'lsa shu negativchilarimni qo'yniga o'xshagan qop-qora kafilimni o'zimni qo'ynimga o'xshatib, oppoqni qilib ko'pirtirib yuvib qo'ydim. Bilasizlarmi, qizli paytimda kiyimlarda bitta bir nimalar olsam maza qilardim. Hozir bo'lsa ishonaveringlar qizlar, mana shunaqa gigantskiy parashoklarni olsam men uchun eng zo'r anti-stress shu bo'ladi. Ayniqsa narxlari chotki bo'lsa, undan ham yaxshi. Qiynalib plombasini ochayotgan parashogim Eronning persil parashogi bo'ladi. Ichidan bo'lsa ajikuku deb shunaqa 1 litrlik geli ham chiqadi. Hidi bilan narxiga vasha gap bo'lish mumkin emas. 179 ming so'mga shunaqa 10 kilolik parashok plus 1 litrlik geli bilan katta xolingiz ham bergan. Endi bo'lsa hammasini chiroyli qilib joylab qo'yamiz. Bilasizlarmi, xo'jayinim bilan urushib qolsam har doim menga nima olib beray deb so'raydilar. Men o'sha payt parashok deyman. Xo'jayinim o'sha payt shunaqangi esalari qotib ustimdan kuladilar. Xotin, nima qilasan, shu parashokni yeb ichasanmi deydilar. Da suyug'ini zavtraqqa, quyug'ini obedga yeyman dedim-da, shuncha narsa zakaz qildim. Sizlarga ham shunaqa yeb icharlar, chiroyli освежитель, 10 kilo, 6 kilo, 3 kilo, 1 kilo, любой turdagi parashoklar, kapsulalar, granolalar, konditsionerlar nima kerak bo'lsa, hammasini Sevarapan profilidan topasizlar. Endi bo'lsa quyi parashoklarimizani, konditsionerlarimizni sog'olib, kirlarimizni ham ko'pirtirib yuvib olamiz. Men aytgan profilga kirib ko'rsanglar, amakilar magazinidan bitta oladigan parashoklarning puliga ulardan aniq 2 ta olasizlar. Ishonaveringlar, butun O'zbekiston bo'yicha eng arzon narxi faqat bo'ladi. Boshinglarni ko'p qotirmasdan profillarni ko'rsatib ketaman. Ishonaveringlar, skidkalarni, oppo dodalarni faqat Sevarapan qiladi. Keyingi relsada ko'rishguncha hammaga xayr. Bu videoni bo'lsa tozalikni yaxshi ko'radigan kelinkalarga jo'natib qo'yamiz.